Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala aşrafil mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme alimna ma yanfa'una ve anfa'na bima allamtana ve zidna ilma. Allahümme arinal haqqa haqqan ve rzuqna ittiba'a ve arinal batila batilan ve rzuqna ijtinaba. Ve ce'alna mimmen yestemi'una al-qawla feyettebi'una ahsana ve adkhilna bi rahmetike fi ibadike s-salihin. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. 19-chi bayt jannat va do'zaxning abadiyligi bayoni. Bobomiz Sirojiddin O'shi aytadi: "Vala yafnal jahimu valal jinanu vala ahluhuma ahlul intiqoli." Ma'nosi do'zax va jannatlar yo'q bo'lib ketmaydi va ikkalasining ahllari ham ko'chib o'tish ahli bo'lmaydilar. Nazmiy bayoni: "Do'zax va jannatlar hech fano bo'lmas." Ularning ahillari ko'chmas va o'lmas. Mana kullu man alayha fan va yabqa wajhu robbika zul jalali val ikrom. Uni ustidagi bor narsa yo'q bo'ladi, faqat Robbingni yuzi qoladi. Abadiy faqat Alloh taolo. Endi jannatga kirganda, jannatlar bir muddat yeb ichib ne'matlanganda, Allohdan boshqa narsa yo'q bo'lib ketadigan bo'lsa, Jannat bilan do'zax ham yo'q bo'lib ketar ekanda degan vahim keladi kallaga. Shu masalani muolaja qilamiz hozir. Yaratilgan narsa yaratilgan kuni bo'ladi va bir kun nima bo'ladi? Yo'q bo'ladi. Demak, jannat bilan do'zaxni Alloh yaratdi, demak bir kun yo'q bo'lib ketish kerak ekan degan narsa keladi kallaga. Shuni ko'rib chiqamiz. Demak, Jannat va do'zaxning borligiga iymon keltirishlik, bu oxirat kunini borligiga iymon keltirishlikning bir muhim bo'lagi hisoblanadi. Mana Sirojiddin O'shi do'zax va jannatlar hech fano bo'lmas degan so'zi Alloh taolo bularni yaratib qo'yganligi va hech qachon bular yo'q bo'lmasligini bildiradi. Alloh taolo ularni boqiy qoldiradi degani bo'ladi. Ya'ni ahli sunna va jamoaning e'tiqodiga ko'ra do'zax ham jannat ham hozir bor. Alloh taoloni yaratib qo'ygan va ular hech qachon yo'q bo'lib ketmaydi. Bizning e'tiqodimiz shu. Bor, yaratib qo'yilgan, yo'q bo'lib ketmaydi ular. Mana shu masalada Mu'tazililar kabi adashgan toifalar jannat bilan do'zaxni yaratib qo'yilganligini inkor qilishgan. Ular Alloh taolo qiyomat kunida yaratadi. Agar hozir mavjud bo'lsa, oyatlarda xabar berilgandek yo'q bo'lib ketishiga to'g'ri kelib qoladi deyishgan. Masalan, qiyomat qoyim bo'lganda hamma narsa yo'q bo'ladi. Isrofil alayhisalom surga puflaydi, bu dunyo ostin ustun bo'ladi, osmon yo'q bo'ladi, yer yo'q bo'ladi, farishta hatto Isrofil alayhisalom o'zi ham o'ladi. Agar jannat yaratilgan bo'lsa, ular ham yo'q bo'lib ketish kerak bo'ladi deb Mu'tazililar shunaqa e'tiqodni gapirishgan. Agar jannat bilan do'zax yaralgan bo'lsa, qiyomat kunida hamma narsa yo'q bo'lganda, ular ham yo'q bo'lib ketish kerak. O'shuning uchun jannat bilan do'zax yaralmagan deyishgan ular. O'zlarini mana shu so'ziga dalil qilib, astagfirullah, kullu shay'in halikun illa wajha lahul hukmu va ilayhi turja'un oyatini keltirishgan. Uning yuzidan boshqa narsa halok bo'lguchidir. Ya'ni Allohning yuzidan boshqa hamma narsa yo'q bo'lib ketadi. Demak, jannat bilan do'zax yaralmagan hali. Agar yaralgan bo'lsa, qiyomat bo'lganda yo'q bo'lib ketish kerak deyishdi. Boshqa bir oyatda ham hamma jonzotni yo'q bo'lib Alloh taoloning o'zigina qolishiga xabar berilgan. Astagfirullah, kullu man alayha fan va yabqa wajhu robbika zul jalali val ikrom. Yer yuzidagi barcha mavjudot fonidir. Ya'ni yer ustidagi hamma narsa fonidir. Ulug'lik va ikrom egasi bo'lmuş Robbingning yuzi boqiy qolur. Mana shu oyatdagi yer kalimasi kullu man alayha uni ustidagi ya'ni yerni ustidagi yer kalimasi umumiylikni ifodalovchi kalimalarning eng kuchlisi bo'ladi. U cheklanmagan ko'plikka dalolat qiladi. Modomiki mana shu kalimani mana shu ma'nosidan boshqa ma'noga o'zgartiradigan dalil bo'lmasa, asl holda turaveradi. Shunga ko'ra jannat va do'zax hozirda yaratib qo'yilgan bo'lganida ularning ikkalasi ham ichidagi ham ichidagilar ham qiyomat kunidan oldin boshqa mahluqotlar qatori yo'q bo'lib ketishi lozim bo'lib qoladi. Ularni esa abadiy ekani hech qachon yo'q bo'lmasligi xabari berilgan.
Şunun için ham iki onu Allah Teala kıyamet günü de abadi yok bulmadığını yaratadı deyişken. Ulan etkadı şuyken. Cennet bilen dozak yaralmagan. Eğer yaralgan olsa yukarıdaki iki ayetini dalalatı bilen kıyamet günü yok bulup geçiş gerek deyişedi. Yani biz ne deyimiz? Ahl-ı sünnet vel cemaat cennet ham dozak ham hazır barda baytamız. Bana yani de daliller. Cennet ve dozak neyin? Yaratıp koyulgenliği gel. Hazır cennetine hem dozakına hem bar ekenliğe deliller. Kur'an'da cennet ve dozak hakkındaki yani ayetlerde ötken zamanı ifade alacağı sözler bile haber verilgen. Estağfirullah. Ve sari'u ila mağfiratin min rabbikum ve cennetin arduha s-semavatu vel ard u'iddet lil muttaqin. Yani parvardigoringiz tomonidan bo'ladigan mağfiratga hamda taqvodorlar uchun tayyorlab qo'yilgan jannatga shoshilingiz. Tayyorlab qo'yilgan. O'tgan zamonda keldi. Demek jannatni Alloh taolo nima qildi? Yaratib qo'yibdi. Keyingi oyat. Wattaqun nar allati uiddat lil kafirin. Kofirlar uchun tayyorlab qo'yilgan do'zaxdan taqvo qilinglar. Kofirlar uchun nima qilingan? Tayyorlab qo'yilgan. Demek ikkala oyatdan ma'lum bo'ldiki, jannat ham do'zax ham bor. Ular tayyorlab qo'yilgan. Keyingi dalilimiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana Me'roj kechasida jannatni ko'rganligi haqida xabarlar bor. Qur'onda Alloh taolo aytadi. Astagfirullah. Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Indaha jannatul ma'wa. Najm surasi. Qasamki Muhammad alayhisalom farishtani, ya'ni Jabrol alayhisalomni o'zining asl suratida ikkinchi marta ikkinchi bor jannat chetidagi nilufar oldida ko'rdi. Jannati ma'vo ham o'sha nilufarning oldidadir. Demak, payg'ambarimiz Me'rojga chiqqanda Jabrol alayhisalom ikkinchi marta o'zini asl suratda ko'rdi, jannatni oldida ko'rdi. Demak, jannat bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning mana Sidratul Muntohoga borganlarida ko'rgan narsalarini mana xabarni berganlar. Mana 3ta oyat keltirdiga. Mana hozir bir qancha oyatlarni o'qidik. Jannat ham do'zax ham bor ekanligi dalil bo'ldi. Mana endi jannat bilan do'zaxni bor ekanligiga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadisi shariflardan dalillar. Summa dakhaltul jannata faraitu fiha janabida min lu'lu'in turobuha al-misku. Rasul aytadilar, Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadis. So'ngra jannatga kirdim. U yerda marvarid gumbazlar bor ekan. Uning tuprog'i mushk ekan. Gumbaz marvariddan tuprog'i mushka ambar. Rasululloh ko'rdim deb aytayaptilar. Mana Buxoriy keltirgan hadis. Keyingi dalil. Alloh taolo jannat va do'zoxni yaratgandan keyin Jabrol alayhisalomga buyurgan. Borib ko'rib keching. Jannatni do'zoxni yaratdi, borib ko'rib ket dedi. Lamma xalaqallohu al-jannata wan-nara arsala Jibrila ila al-jannati faqol unzur ilayha va ila ma a'dattu li ahliha fiha. Alloh azza va jalla jannatni yaratgandan keyin Jabrol alayhisalomga aytdi. Unga bor, jannatga bor, unga qara va u yerda jannat ahlilari uchun tayyorlab qo'ygan narsalarimga qara dedi. Jabrol alayhisalom jannatga kirdi. Jannatga qaradi. Jannatda Alloh taolo jannatiylarga tayyorlab qo'ygan narsalarni ko'rdi-da Allohning huzuriga qaytib, izzatinga qasam ichib aytamanki, u haqida, jannat haqida eshitgan kimsa borki, albatta unga kiradi dedi. Ya'ni jannatni ta'rifini eshitarkanmiz, o'sha yerga borishni xohlaymiz. Alloh jannatga amr qildi. U yoqimsiz narsalar bilan o'raldi. Alloh taolo Jabroilga unga qayt, yana bir marta bor. Unga qara va u yerda uning ahli uchun tayyorlab qo'ygan narsalarimga qara dedi. Jabrol alayhisalom kelib qarasa, jannat yoqimsiz narsalar bilan o'ralibdi. Ya'ni insonning qalbiga yoqmaydigan narsalar bilan. Bomdodga turish kerak. Qiylanib topgan pulingizni sarf qilish kerak. 5 mahal namoz o'qishlik kerak. Roza tutish kerak issiqda. Jannat xuffatil jannatu bil makarih deganlar Rasululloh. Jannat insonda nafsiga yoqmaydigan narsalar bilan o'rab qo'yilgan. Shundan o'tsang jannatga kirasan. Jannat o'zini ko'rib turib hamma kiradi dedi. Endi unga kirishlik uchun nafsga yoqmaydigan ishlarni qilish kerakligini ko'rgandan keyin aytdiki,
izzatinga qasam ichib aytamanki, unga biror kimsa kira olmasa kerak deb xavsalab qoldim deydi. Demek hadisning birinchi qismidan jannatni Jabroil alayhissalom borib ko'rib kelganligidan ma'lum bo'lyaptiki, jannat yaratib qo'yilgan. Davomini o'qiymiz. Alloh taolo Jabroil alayhissalomga do'zoxga bor. Unga va u yerda uning ahli uchun tayyorlab qo'ygan narsalarimga qara dedi. Bas uning ba'zisi ba'zisi ustiga chiqib turgan edi. Jahannamni ko'rdi, qaytib keldi. Va izzatinga qasam ichib aytamanki, unga jahannamga u haqida eshitmagan kimsa kirsa kerak dedi. So'ngra Alloh taolo amr qildi do'zaxga. Do'zax shahvatlar bilan o'raldi. Ya'ni insonni nafsiga yoqadigan hamma ishlar bilan o'raldiki, insonlar shu shahvatlarni qiladi va bu bilan jahannamga kirishadi. U shahvatlar bilan o'raldi. Alloh taolo Jabroil alayhissalom yana aytdi. Unga qaytib bor. Qara. Jabroil alayhissalom qaytib borib qaradi va aytdiki, izzatingga qasam ichib aytamanki, undan biror kimsa najot topa olmay, unga kirib ketsa kerak deb qo'rqib qoldim dedi. İmom Termiziy rivoyat. Mana bu hadisdan ma'lum bo'lyaptiki, Jabroil alayhissalom jannatni ham borib ko'rib keldi, do'zaxni ham borib ko'rib keldi. Demek jannat ham do'zax ham hozir bor. Demek jannat bilan do'zax bor ekan. Ular mavjud ekan. Endi bular yo'q bo'lib ketadimi, yo'qmi? Mana endi shu savol. Borligini hal qildik, hozir bor ekan. Endi yo'q bo'lib ketadimi, yo'qmi? Mavjudligi sobit bo'lgan jannat uchun tugash yo'q. Mavjudligi sobit ekan. Endi bunga tugash yo'q. Dalil. Astagfirullah. Inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Jannatilar jannatga kirganda aytishadiki, albatta bu bizning, ya'ni jannat ahlining rizqimizdirki, unda tugash bo'lmas. Demek jannat tugamaydi, birodarlar. Jannatdagi ne'matlarning doimiyligi haqida. Astagfirullah. Masalul jannati allati wu'ida al-muttaquna tajri min tahtiha al-anhar ukuluha da'imun wa dhilluha. Ra'd surasi. Taqvodorlar uchun va'da qilingan jannatning misoli, uning ostidan anhorlar doim joriy oqib turuvchi, mevalari va soyalari boqiydir, tugamaydi. Tugamaydi. Abu Said al-Hudri va Abu Hurayra radhiyallohu anhumolardan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz aytadilar: Inna lakum an tahyaw wa fala tamutu abada wa inna lakum an tasihhu wa la tasqamu abada wa inna lakum an tashibbu fala tahramu abada wa inna lakum an tan'amu fala tab'asu abada. Qachon jannat ahli jannatga kirishsa, bir nido qiluvchi aytadi. Endi o'lim olib kelindi, so'yildi, jannatilar jannatda, do'zaxtilar do'zaxda abadiy qolishi aniq bo'ldi. Ya'ni oxirgi iymonli odam jannatga chiqdi. Shunda nido qiluvchi aytadiki, albatta yashashinglar sizlar uchun. Hech qachon o'lmaysizlar. Sog' salomat bo'lishinglar sizlar uchun. Hech qachon kasal bo'lmaysizlar. Albatta yosh bo'lishingiz sizlar uchun. Hech qachon qarimaysizlar. Albatta huzur halovatda yashamoqlaringiz sizlar uchun. Hech qachon baxtsiz bo'lmaysizlar deya nido qilinadi. Muslim rivoyat. Demak birodarlar, kasal bo'lmaymiz. Qarimaymiz. O'lmaymiz, zerikmaymiz. Huzur halovatda hammasi o'sha yerda bo'ladi. Endi jannatdagi ne'matlar abadiy bo'lganidek, birodarlar, do'zoxdagi azoblar ham abadiy. Bu haqida ham Qur'onda xabar berilgan. Astagfirullah. Innal ladina kafaru min ahli al-kitobi wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Albatta ahli kitob va mushriklardan bo'lgan kufr keltirganlar jahannam o'tidadirlar. U yerda abadiy qolurlar. Undaylar xaloiqning eng yomonidir. Demek ular ham abadiy qoladi u yerda. Mu'minlar, taqvodorlar jannatda abadiy bo'lar ekanmi? Kofirlar, mushriklar, munofiqlar jahannamda abadiy bo'ladi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, birodarlar, jannat ham, do'zax ham hozir mavjud va ular hech qachon yo'q bo'lib ketmaydi. Yo'q bo'lish yoki bo'lmaslik masalasi haqida ulamolar ikkita narsani aytadi. Birinchisi, avvali ham, oxiri ham bor narsalar bor.
Bir narsalar ki avvali ham bor, oxiri bor. Bunga dunyo va uning ichidagi narsalar kiradi. Dunyomiz avvali bor, oxiri ham bor. Endi ikkinchisi. Avvali bor, ammo oxiri yo'q narsalar. Bu cennet va dozaq shunga kiradi. Bu dunyomiz biz ko'rib turgan narsani boshi bor, oxiri ham bor. Bu birinchi toifa narsalar. İkincisi, cennet bilan dozaq ki boshlanishi bor, nihoyasi yo'q. Qanday bo'lishi mumkin desa, İmom Azam aytadi. Raqamlarning eng avvalgisi nechchi deydi? 1 deydi. Oxirgisichi? Aqliy dalil bu. 1'dan keyin 2, 2'dan keyin 3, oxirichi? Mumkin ekanmi? Boshlanishi bor bo'lib turib, oxiri yo'q bo'lishi mumkin ekanmi? 1 boshlanishi. Endi oxiri yo'q bo'lgandek, jannat va do'zaxni yaralgan kuni bor, lekin yo'q bo'ladigan kuni yo'q. Cennet ve dozak Allah Teala onlarını yoğudan bar kılışı bilen payda oldu mu? Cennet bilen dozak Allah onlarını yoğudan bar kılışı bilen payda oldu mu? Yani de hud düşün yoksa gendik Allah Teala onu yok kılıp yubarması gibi bilen daimi hem buladı. Ve la yafnel cahimu ve la cinanu ve la ahluhuma ahlu intikali. Dozak cennetler hiç fena olmaz. Ularning ahillari ko'chmas va o'lmas. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Innalloha va malaikatahu yusalluna ala nabiy. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima va sallallohu ta'ala ala khayri khalqihi Muhammadin.